Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda O'zbekiston terma jamoasi futbolchilari Jaloliddin Masharipov va Oston O'runov yangi jamoalarga qo'shilish uchun Eronga yetib borishdi. Eslatib o'tamiz, Masharipov Istiqlol bilan 1,5 yillik shartnoma tuzgan bo'lsa, Oston O'runov Persepolis bilan 2 yillik kelishuvga erishgandi. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham bu ikki futbolchini faoliyati davomida omad tilagan holatda keyingi videorolikka o'tamiz. Juda ham ko'p futbol muxlislarining Osiyo Chempionlar Ligasi play-off o'yinlari bahslarida ko'zi. Shu o'rinda bir narsaga e'tibor berib o'tamiz. Nasaf va Navbahorning muxlislari tomonidan jamoalar Osiyo Chempionlar Ligasida qay darajada g'alabaga erishish haqida fikrlarini kommentariyada kutib qolamiz. Qani bo'lmasa videorolikni boshladik. Nasaf va Navbahorning Osiyo Chempionlar Ligasi play-off o'yinlari uchun qaydnomasi e'lon qilindi. Ruzuqul Berdiyev shogirdlari Osiyo Chempionlar Ligasi 1/8 finalida Al-Ayn to'sig'idan o'tishga urinsa, Samvel Babayan shogirdlar Al-Ittihodga qarshi o'ynaydi. Eslatib o'tamiz, Nasaf Al-Aynga qarshi dastlabki o'yinini 14 fevral kuni Qarshida o'tkazsa, javob o'yinini 21 fevral kuni Birlashgan Arab Amirligida o'tkazadi. Navbahor esa 15 fevralda Namanganda Al-Ittihodni qabul qilsa, 22 fevralda Saudiya Arabistonida mehmon bo'ladi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham bu ikki klubga omad tilagan holatda ularning muxlislari tomonidan kommentariyada o'z fikrlarini qoldirishlarini so'rab qolamiz. Sport TV kanalida bitta futbol uchrashuvining sharhi uchun sharhlovchilar qancha olishi haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Bitta futbol uchrashuvidagi sharh uchun Sport TV 300 ming so'm beradi. Hozirda kanalda raqobat yuqori, bir oyda maksimum uzog'i 10 uchrashuvni sharhlay olasiz. Shuningdek, kimdirlarning ko'rsatuvi bor. Bu ko'rsatuvlar narxi esa sharhdan ham kam. Meni kanaldan boshqa ijtimoiy tarmoqda ham daromadim bor. Umumiy olganda bir oylikda agar juda qattiq ishlasam, 1000 dollar atrofida daromad olaman, dedi Hasan Turdaliyev. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham Sport TV sharhlovchilariga omad va baraka tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.